Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar. Bugun sizlarga ko'rsatadigan darvozamiz teskari fason deb nomlangan darvoza. Bu darvozamizni ko'rinishi klientlarni iltimosiga ko'ra, klientlarni xohishiga ko'ra, klientlarni didiga qarab turib, etibetini o'zgartirib, har xil ko'rinishda kelgan, butgan. Xo'p, shunga endi bularni oldin ko'p darvozalarni o'rnatardi, faqat kameraga olmasdi. YouTube'da kanalımız yok idi. İndi bana YouTube'dan kanal açtı, Telegram'dan kanal açtı. Şunga indi oldinga resimlerini öptürüp video kılışke macbur bulutdumuz. Videoyimiz yokligini hisabiga. Hop, indi biz blogger masmiz. Doğrusu gapca gapka üstte. Video ile çür ali birerlige montaj kılıp çıkazıdiga. İndi kolumuzdan kegençe hareket kıtırımız maşi. Yasab ornatgan darvozalarimiz. Xudo xolasa kimga shu darvozalar ma'qul kelsa, razmeriniga to'g'ri kelgan holatda o'zimiz chizib, mashnaqa ko'rinishda to'g'ri kelar ekan deb tanishtiramiz. Agar ma'qul kelib qolsa, keyin xudo xolasa yasab o'barib o'rnatib beramiz. Materialga qarab o'zgaraveradi hamma joylari. Listida orqasi oldi bir xil ko'rinishda, misol bir qavatli, ikki qavatli, 3 qavatli qilsa bo'ladi, orqa oldini bir xil qilib o'rtasiga stiklovatilan solib, chotki qilib yasasa bo'ladi. Bir qavatli qilib oldini o'zini ko'rinishini shuna qilib turib, orqasini ichiga kirgan holatda ham mana shu oldiga o'xshab ketadi-yu, lekin ja oldini singani zo'r turmadi, lekin xizmat qilaveradi. Listdan ishlab chiqizdi, eng parash 1-2li listdan ishlashi boshlab 1-8 gacha, 3 qavat 1-8 gacha ishlasa bo'ladi. Kimga mana shu ko'rinishli ma'qul kelib qolsa, xudo xolasa ekranda nomerlarimiz bor, o'shanga qarab turib aloqa chiqarasizlar. Endi to'g'ri bu darvozalarning orasida bitta ikkitasi biz qilmagan bo'lishimiz ham mumkin, lekin 99% xudo xolasa o'zimiz yasaganmiz. Qilimizda adreslarigacha hamma narsasi bor, bexijolat xudo xolasa. Sizlarga ham ma'qul kelib qolsa shu darvoza, e'tibori yo'qmasa fikringizni bilib, didingizga yarasha qilib yasab beringlar, xudo xolasa bexijolat. Joyi bir o'lchab, o'zimiz o'barib o'rnatib, xudo xolasa qilib beramiz. Sex o'zimizda birinchi qo'l, inshaalloh bozordan qimmat ham bo'lmaydi, bozordan ozdan ham bo'lmaydi, lekin aytilgan narsani qo'yib beriladi asosiysi. Maqsadimiz yolg'on gapirmasdan haqiqiy toza mehnatkash ustalarimiz, inshaalloh bundan bag'am harakat qilamiz, yolg'on gapirmasdan, oldamasdan dagovordagi narsalarni qo'yib berishga harakat qilamiz. Hop, ma'qul kelib qolsa, xudo xolasa aloqa chiqarasizlar. Tinchlikingiz sog' bo'lsin. Safardagilarni xudo ishini o'ylasin. O'zimizdagi yurgan barcha musulmonlarni ham xudo ishini o'ylab, savdo kasb-korlarga baraka bersin. Barchalarimizni topganlarimiz yaxshiligiga nasib qilsin. Salomat bo'linglar.